Hojim, ishkalat lakatsada chiroyli narxda joyimiz chiqib qoldi, qarang. Aka-uka bilan domni sotdinglar. Qarang, narxi birinchi aytaman, lakatsani ham Reprom nomerading baludan kirasiz. 8 sotuli xonadon, fasad 20 ga 40 bo'ladi. 86 ming dollar baholaymiz. Juda ham chiroyli narxlarda. Qarang, Rustam akam bu yoqdan qurollar, bu yoqqa Murod akam qurollar. Hojim, sizga bu yoq bo'ladi. 3 ta aka-uka ahilsizlar. Domni sotdinglar. Mana darvozaxona qoladi. Hammalarga addenni uchastka bo'ladi. Endi bu yoqqa qarab yuradigan bo'lsa, orqada turganda juda ham chiroyli xonalarimiz bor. Hamma yashab turish imkoniyati bor. Bu yerda suv, svet, gaz bor. Ko'pchilik aytadi, Repromda suv muammo. Yo'q. 2 tonnali yonkis qo'yilgan. Sizlarda suvdan muammo bo'lmaydi. Endi xonadonni qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, ko'ryapsiz. Xonadon bo'lsa shunaqa bo'lsin. Hojim, mazza qilib yashaydigan xonadon ko'rsatyapman. Orqamda turgan binoni ko'ryapsiz. Kirishingiz 3 tarafdan eshigi bor, ko'rdingiz-a? Kattagina bitta holimiz bor. 3 ta ota-onalar yotoqxonasi, bitta zal, razdelniy, hojatxona va hammom, bitta oshxonasi bor. Endi tashqarida ham bitta sanuzul bor. Zalimizni tegi podval bo'ladi. Endi Repromga kelganman, 8 sotiqli xonadonni kirib bemalol yashab olish imkoniyatingiz bor. Narxini boshida aytdim, 86 ming dollarga shu xonadonni sotib olgan bo'larmidingiz? Juda ham chiroyli narxlarda. Raqamni qoldiraman, qo'ng'iroq qilib tezkor sotuv bo'ladi. Barakasini qilishingiz mumkin. Sog' bo'lasiz.